96 mingdan 12 oyga. Erga tegmagan qizlar, bu atirdan uzoqroq yuringlar, chunki bu atir atrofdagi erkaklarni gapirayotgan gapidan adashtirib yuborishi mumkin. Bu atir bir tiyin to'lov qilmay xarid qilishingiz mumkin. Aromatda ayollik energiyasi va romantikaning ideal formulasi bor. Mister. Beg'ubor, nozik, lekin ichida ancha muncha erkaklarga dam berib yuboradigan мужик i bor qizlar uchun. Parfyumni Fransiyadan olib kelingan original akkordlar yordamida laboratoriyamizda turib berish va taralishini eng kamida 2 baravar oshirib, pulinglarni tejash yo'lini o'ylab topdik. 7 kun davomida bizani eliksirni muntazam ishlatsanglar, DNKlargacha singib ketishi aniq. Bu degani sizlardan doim shu aromat keladigan bo'lib qoladi. Bu atirni sinab ko'rishingiz uchun boshiga bir tiyin bermasdan 6-12 oyga bo'lib to'lashga xarid qiling. Hech qanday ortiqcha hujjat yoki dokumentlar kerak emas. Piyola saytiga telefon raqamingiz va adresingizni yozib qoldiring, доставка sini O'zbekiston bo'ylab bepulga qilib beramiz.